Barkent tumanida joylashgan Kumushkon ma'lum va mashhur qishloqlardan. Tog' yon bag'rida joylashgan qishloqning maftunkor tabiati, toza havosi, mehmondo'st aholisi butun dunyodan sayyohlarni o'ziga jalb etadi. Shu bois bu qishloqda ko'plab mehmon uylari joylashgan va hamma fasllarda bu yerda mehmonlarni uchratishingiz mumkin. Mana seshanba kuni kelgan bo'lsak, 5 kun bo'ldi kelganimizga, juda ham yaxshi dam olyapmiz. Havolariga, sharoitlari, hamma narsasi yaxshi. Ovqatlari hammaga tavsiya qilaman. Kelinglar, dam olasizlar yaxshi. Toza havoda. Baribir toza havo sog'liq uchun juda ham foydali. Ertalabdan mana bu yerda ziyoratgoh joylari bor tepada. Hazrat Ali degan ziyoratgoh joylari bor ekan. U yoqqa chiqdik. Har kuni chiqib, u yerda dam oldik. U yerda buloqlari bor ekan. Havosi juda ham toza. Yotoqxonalar ham yaxshi, sharoiti yaxshi. Yaxshi xizmat qilishdi. Oshxonalarda ham, yaxshi, hamma nimalari, pitaniyalari yaxshi. Asosan tabiat. Asosan tog'li, mana tog'li, atrofi o'rmon, toza havo. Hech qanday bir nimani sezmadikdan nihoyatda mazza qildik-da. Biz shashlik endi hamma joyda ta'rif ketgan. Shuning uchun navaralarimga o'zim go'sht olib kelib, qo'l bola qilib, o'zim qo'lim bilan tayyorlab beryapman. Buni ham bir gashti bor. Rus millatiga mansub Antonina German qizi bundan 40 yil oldin shu qishloqqa dam olish uchun kelgan va o'z baxtini shu yerdan topgan. Bugungi kunda uning hatto uy muzeyi ham bor. O'zbek oilada kelin bo'lib tushganman. 9 ta ballarim bor, 27 nevara bor, 3 ta evara bor. Hammasi o'zbekski zakona, hamma narsani bilamanman. I ma'unaqa milliy narsani qiziqyapman. Turistlar keladi. O'zbekski turistlar kelyapti. Hammasini mana shu choponlar kiyib, do'ppini kiyib suratga tushyapti. Suriyada tandir bormi, non o'rgatyaptim. Ko'rsatyaptim qandoq non qilishini, Rossiyadan kelyapti. Mana shu ko'ylaklarim, mana uni Parkentda madaniyati bor. Madaniyatda borib so'radim, beringlar, muzeyim bor ekan, ular berdi. Mana u Ferganskiy o'rtoqlari olib kelibdi. Paranji bilan keldi. Paranji. Paranji kiyadi, mana u ko'ynagi kiyadi-da bilar. Bu manaqa oddiy xonaga, hovlida yuradigan paranji. Kelinlar hamma o'zbeklar. 5 ta kelini bor. Bir xillik kelib suratga tushadi, pul tashlab ketar ekan. O'zim qiziqyapdim-da. Turizmga o'qiganimda video ko'rsatgan menga yoqdi. Shu maram qilay dedim shunaqa. Bugungi kunda Parkent tumanida 52 ta mehmon uylari mavjud. Ularni aynan shu qishloqda istiqomat qiluvchilar yuritadi. Ko'proq asosan yozgi mavsumda keladiganlarimiz ko'p. Endi bundan buyog'iga qishki, kuzgi, boyagi boshqa mavsumlarda ham talab bo'yapti. O'sha talabga qarab, ya'ni yangiliklar qilmoqchimiz. Turizm qishlog'i deb e'lon qildi. Bu bizaga shijoat baxsh qildi, umidlar paydo bo'ldiki, nagaki shaxsan yurtboshimizni nazariga tushganimizdan keyin infratuzilmalarda, ichimlik suvida, yana boshqa tizimlarda bizaga ko'proq e'tibor beriladigan bo'ldi. Rahbarlarni o'zlari ilgari borib hokimiyatlarning eshigida yoki banklarning eshigida o'tiradigan bo'lsa, hozirgi kunda o'sha tashkilotlarning o'zlari uyma-uy yurib kelib, kreditlar taklif qilishyapti. Men o'zim oilaviy mehmon uyiga 2 marta kredit oldim. Unumli foydalanib, kreditlardan qutulib ham bo'ldik. Parkent tuman geografik jihatdan nazar tushgan joy. Ya'ni qaysidir jihatdan, geografik jihatdan, tog'u toshlardan, bog'dorchilikdan, chorvachilikdan, ya'ni turizmning ekoturizm, agroturizm, hattoki ilmiy turizm yo'nalishlari bor, ularga ham juda ham sayyohlarni o'ziga jalb qilib qoladi. Jalb qilib, o'zining maftunkor tabiati bilan sayyohlar doim bu yerga maftun. Turizmning boshqa yo'nalishi, yana bir turizm borki, bu yerda juda ham mashhur, nafaqat yurtimizda, butun dunyoga mashhur. Bu turizm esa albatta gastronomik turizm hisoblanadi. Ya'ni Parkent tumanida hamisha o'zini mavsumiy ovqatlari bilan doim o'ziga rom qilib keladi va sayyohlarni chaqirib keladi. Bu esa albatta mador somsa va undan keyin soqoq shashliklari deysizmi? Bu yerdagi ta'mni, bu yerdagi lazzatni esa boshqa hech qayerda ham uchratmaysiz. Bugungi kunda esa mana shu Kumushkonda yoki Parkent tumanida 50 dan ortiq mehmon uylari vujudga kelgan. Bular endi albatta yildan yilga ko'payib bormoqda, sababiki sayyohlar oqimi qancha ko'p borsa, bu yerda ham talab ortadi va mehmon uylari ham
ko'proq ochilib kelaveradi. Va mehmonxonalar ham yangi mehmonxonalar qurilyapti. Mana hozir bugun kunda 4 yulduzlik Edelweiss mehmonxonasi ochilgan. Yozgi mavsumda kelsangiz hech bu yerdan sayyohlarni gavjumligini ko'rib xursand bo'lasiz. Kelayotgan sayyohlarning 1 yil mobaynidagi hisobotini olganimizda 5-6 millionga yaqin sayyohlar aynan mana shu parkentga kelinar ekan. Bundan da rivojlantirib, bundan da yaxshiroq sharoitlar qilish niyatlarimiz bor. Butun dunyoda bo'yapti bu narsa. Pandemiyani hisobiga 2 yil, 3 yildan beri hozir mijozlarimiz soni sal kamayib, daromadimiz kamaygan. Endi umid qilamiz, xudo xolasi bu kasalliklar yo'q bo'lib ketib, pandemiyalar tarqab ketgandan keyin yana o'sha ilgargi holatiga qaytib, bundan da gullab yashnab, yanada ko'proq klientlar keladi deb niyat qilib turibmiz. Parkentning modar somsasi suqoq shashligi haqida ko'pchilik biladi. Chunki uni mazasini bilganlar bu yerga qayta va qayta kelishaveradi. Boshlaganimiz 14 yil bo'ldi boshlamasiga. Birinchi bitta tandirdan boshladik. Keyin ikkita qildik, keyin uchta qildik. Bu yil xudo xohlasa sezonga 4-5 ta qilish niyatim bor. Bu parnida chiqyapti, hozir o'zimiz dalalarda ham chiqyapti. Ismaloq degan o'timiz bor. Madar da uyam. Vitaminlarga boy, shu vitaminlarga boy o'tlarga ozgina ko'klamlarda yalpiz, madorlarimiz chiqadi, quritvalamiz-da. Quritib, keyin qaynagan suvga solib, ivitib, qo'shamiz. Shundan mazali bo'ladi. 2019-yilda Kumushkonga O'zbekistondagi birinchi turizm qishlog'i maqomi berildi. Shu bois bu hududda turizm sohasida ko'plab yangiliklar qilinishi rejalashtirilgan. Agar ular amalga oshsa, Kumushkonning davrug'i yanada oshishi shubhasiz. Ruxsora G'afurova va Sirojiddin Hoshimjonov, Renaissance telekanali uchun.